Menimcha har bitta ayol garderobida aynan mana shunaqa oyoq kiyimlar bitta dona bo'lishi kerak o'rtoqlar. Kamida. Kelinglar, mana bu bitta ko'rib olamiz. Undan oldin ko'rdinglar, yaltirashini, yonishini ko'ryapsizlar. Bahoriy sezon deb koreyskiy modelimizni skromniy qilib olib kirib qo'ydik. Mana buni turishini qaranglar, yonishini qaranglar, chiroyli turganligini qaranglar. Xullas, bahoriy to'y mavsumi deb olib kirdik. Koreyskiy modellarimizni hammasini skidka qilib qo'ymoqchi bo'lman. Lekin sizlar hozir o'ylashingiz mumkin, koreyskiy brendi olib kiribdi, bu safar qimmatroq qo'yadi. Misol uchun 250-300 ming deb o'ylashingiz mumkin. Aynan shu modellarni to'g'ri. Lekin hozir bitta like bilan kommentni bosib yuborsanglar, sizlarga shunaqa hamyonbop narx qilib beraman. Hech kim qilmagan narxdan o'rtoqlar. Aynan shu modellarimizni 2 xil modelda kirgan narxini 119 ming so'mga chiqarib yubordim. Ko'rasizlarmi? 119 ming so'mga kim beryapti sizlarga? Aynan biz beramiz o'rtoqlar. Kelinglar, bitta obzorni ko'rib olamiz. Har bitta kelinlarimiz aynan shu modeldan olishi kerak. Sarpa qilyapsizmi? Marhamat, mana buni olib ketsangiz bo'ladi. Ansambllar bilan ham shunaqa zo'r tushib qo'yadi. Toshlarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Yaltirashini, bu hayotda qanaqa yaltirayotgan bo'lsa, videoda unchalik chiqarib bera olmaydi. Hayotda вообще zo'r yaltirab beradi qizlar. Videoda ko'rasizlarmi qanaqa yaltirayapti? Lekin mana shunaqa hammasi 119 ming so'm, har xil model, har xil rasvetka, juda ham vau. Men bilan yonishini qaranglar, toshlarni qaranglar. Ruzki toshmi deysizlar-da bularni. Mana shunaqa korobka upakovkalarda chiroyli qilib berib yuboramiz. Xohlasanglar, men ko'rayotgan bo'lsanglar, mana modellarni har xillarini qo'yganmiz. Razmerlari 35 dan 40 gacha. Xohlasanglar dastavka qildiringlar. 12 ta viloyatga xohlasanglar kelib olib ketinglar. Kelib olib ketmoqchi bo'lsanglar, Nishois deb Yandexda ham, navigatorda ham yozasizlar, Nishois bo'lib chiqib keladi. Lekin men bir rang shunaqa yoqibdi. Men buni qaranglar. Tepada вообще zo'rlari bor edi.